Assalomu alaykum. Bir mijozimiz bizga shu oddiygina, ixchamgina barsetka yasab bering dedi. 3 xonadan iborat bo'lsin dedi. Mana 3 xonadan iborat. Bir, o'rtada bitta katta xonasi bor, ikki zamovlik. Bu yerda bir dona xona bor. Bu tomonda bir dona xona. O'rtada umumiy bitta xona bor. Oddiygina bu yerda qo'lni solib bemalol ko'tarib yurishga qulay. Xohlasa buni ushlab olsa ham bo'lar ekan, mana. Qulay. Kimga shunaqa barsetkachalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa. Materiali toza charmdan qilingan, Crazy Horse qizg'ish jigarrang.